Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Uzr, oldingizga bir shikoyat bilan kelgandim. Tinchlikmi, Umid aka? Haligi 2 oydan beri oylik olmayapmiz. Ish boshqaruvchingizdan so'rasam, ertaga indinga deyishdan nariga o'tmayapti. Uyda bo'lsa, yetishmovchilik ko'p. Shunga Tushunarli. Bugun oyligingiz tushadi. Ozgina uzilish bo'lib qopti. Ayb bizda. Uzr. rahmat. Zokir, Labbayk xo'jayin. tez xonamga kir. Qayerda eding? Tahorat olayotgandim. Ishchilarning pulini nega vaqtida bermading? Umid aka kirdimi oldingizga? Unga shefni bezovta qilma degandim-ku. O'zimning ishlarimga ozgina yetmay qoluvdi. Shunga ishlatib turdim. Ha endi ishchi bo'lgandan keyin ozgina kutadi-da aka. Ha bo'lmasa ana boshqa ish topsam. Shu ishchilar bo'lmasa, sen ham men ham hech kim emasmiz. Ishchilarning oyligini vaqtida bermay, o'zingdan xo'jayin yasab oldingmi? Sen yaxshisi o'zingga boshqa ish top. Har kuni oilang bilan har xil restoranlarda o'tirgan videolaringni joylaysan Instagramga. Korxonadagi ishchilar bo'lsa, uyda seni aybing bilan bo'lgan yo'qchilikdan qotgan non yeb, videolaringni tomosha qilsinmi? Siz bularni erkalatib yormang. Ozgina yo'qchilikka ham o'rganishsin. Shunda sizni qadringizga ham yetishadi. O boyvachcha. Bandasini yo'qchilik bilan sinaydigan sen emassan. Hali ko'nglingni poklamabsan-u, tinmay tahorat olishing nimasi? Bugunni o'zidayoq ishchilarni pulini joyiga qo'yib qo'y. Meni xodimlarimning oldidagi obro'yim seni uyingdagi muammolaringdan muhimroq. Qobil aka, Yo'qol. yaqinlaringizga islomiy hadyalar sovg'a qilib turing. O'zbekiston bo'ylab 700 xizmat mutaqabbil. Bir daqiqa shoshma. Sizga men jannatni ilindim. Bismillahirrohmanirrohim. Inna a'taynakal kawthar. Fasalli li robbika wanhar. Inna shani'aka huval abtar. Kitobimiz Qur'oni Karimni o'zlashtira olmayotganlar